Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videorolikni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan jamshidayim va sizni kanalimizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz juda ham muhim, ya'ni 2021-yil 1-yanvardan boshlab xorijga chiqish pasporti, ya'ni qizil pasport har bir kishida bo'lishi shart. Aziz tomoshabin, shu haqidagi xabarni sizga yetkazmoqchimiz. Siz esa do'stlaringizga ushbu videorolikni ijtimoiy tarmoqlar orqali yuborib qo'yishni unutmang. O'zbekiston fuqarolari 2021-yil 1-yanvardan boshlab faqat qizil pasport bilan chet elga chiqishi mumkin bo'ladi. O'zbekiston fuqarolari 2021-yil 1-yanvardan boshlab faqat yangi turdagi xorijga chiqish biometrik pasporti, ya'ni qizil pasport bilan O'zbekiston hududidan chiqishlari mumkin. O'zbekiston Airways bu haqida tegishli eslatma bilan chiqdi. Eslatib o'tamiz, xorijga chiqish pasporti 2019-yilning 1-yanvardan ilgari amalda bo'lib kelgan 2 yil muddatga taqdim etilgan xorijga chiqishga ruxsat beruvchi sticker over o'rniga joriy etilgan edi. Prezidentning 2017-yil 16-avgustdagi prezident farmonining 5156 sonli farmoniga asosan 2019-yilning 1-yanvardan xorijga chiqish uchun ruxsat yozuvi stikerlari rasmiylashtirish tartib-taomili bekor qilinib, xorijga chiqish uchun biometrik pasportlar berish xorijga chiqish pasporti joriy etildi. O'zbekiston fuqarolariga 2 turdagi pasport, ichki va xorijga chiqish pasporti rasmiylashtirilmoqda. Xorijga chiqish pasportini 10 yil amal qiladi. Xorijga tez-tez chiqadigan fuqarolar uchun bu qo'shimcha qulaylikdir. Xorijga chiqish pasporti shuningdek xalqaro standartlarga javob beradi. Xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiylashtirish uchun quyidagi hujjatlar taqdim qilinadi. 2 nusxada tegishli shakldagi ariza anketasi, biometrik pasport yoki 16 yoshga to'lmagan fuqaroning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi nusxasi va asli, harbiy guvohnoma yoki harbiy qism ro'yxatda turganlik haqidagi guvohnoma, harbiy xizmatga majburlar uchun. 2ta 3.5 ga 4.5 rasm. Oldin taqdim etilgan xorijga chiqish biometrik pasporti agar bo'lsa, vakil, idoraning hukmi, xorijga chiqish biometrik pasporti ashyoviy dalil sifatida olinganda. Hozir shu kompyuterimizni biz o'qib qo'yamiz. Xo'p. Xorijga chiqish uchun ota-ona yoki vasiylik qiladigan odamning notarial tasdiqlangan ruxsati voyaga yetmaganlar uchun, hamroh fuqaroning notarial tasdiqlangan majburiyati voyaga yetmaganlar uchun davlat bojini to'laganlik haqidagi kvitansiya. 15 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan fuqarolar xorijga ota-onalar yoki vasiylarning notarial tasdiqlangan ruxsati bilan hamrohsiz chiqishi mumkin. Xorijga chiqish pasportini olish uchun davlat bojining qiymati eng kam ish haqqining 120% ni tashkil etadi. 16 yoshga yetmaganlar xorijga chiqish pasportini olish uchun davlat boji eng kam ish haqqining 80% ga teng. Xorijga chiqish biometrik pasporti fuqarolarga quyidagi amal qilish muddatlari bilan beriladi. Tug'ilgan kunidan 1 yoshgacha bo'lsa 2 yil muddatga. 1 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan fuqarolarga esa 5 yil muddatga, 16 yoshdan katta bo'lgan shaxslarga esa 10 yil muddatga berilar ekan. Aziz tomoshabin, agarda xorijga chiqish niyatingiz bo'lsa va shuni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, albatta qizil pasportingizni tayyorlab qo'yishni sizga tavsiya etamiz. Xo'p, shu qatorda ichki pasportni ham joriy etildi, ya'ni bunday plastik holatdagisi. U haqida ham keyingi dasturlarimizda sizga aytib o'tamiz. Siz bilan Jamshid Nayev bo'ldi, 24 soat YouTube kanali deb ilgarilar aytardik. Afsuski, hozir Jamshid Nayev deb o'zgartirdik. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.